eron rasmiylari yangi blistik raketani muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazganini ma'lum qildi aqsh ma'muriyati rasmiy tehronni yadro quroli bo'yicha tuzilgan ko'p tomonlama bitimdan chiqishi mumkinligi xususida ogohlantirib keladi tafsilotlar bilan hurmat bobojon eronning ayreb davlat televideniyasi xurram shahr raketasi sinoviga oid video lavhani namoyish etdi ushbu video ilk marta tehron shahrida yigirma ikkinchi sentyabr kuni bo'lgan dabdabali harbiy parad chog'ida ko'rsatilgan edi dikompaniya yigirma uchinchi sentyabr kuni efirga uzatgan video lavhada aytilishicha bu eronning ikki ming kilometr radiusni qamrab oluvchi uchinchi raketasidir davlat televideniyasi sinov qachon o'tkazilganini aytmadi lekin eron rasmiylari yigirma ikkinchi sentyabrda u tez orada sinovdan o'tkaziladi deb bayonot bergan edi raketa sinovdan o'tkazilgani yigirmanchi asrning saksoninchi yillarida iroq bilan eron o'rtasidagi urushga bag'ishlangan harbiy parad chog'ida oshkor qilindi prezident hasan ruhoniy parad vaqtida tehron raketa dasturini va mamlakatning harbiy salohiyatini kuchaytirishni davom ettirishini aytdi <impleks> bedoni aqsh prezidenti donald tramp esa erondan xavfli raketalarni takomillashtirishni bas qilishni talab qilmoqda u o'n to'qqizinchi sentyabrda birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasidagi ma'ruzasida eronni terrorchilarni qo'llab quvvatlashda ayblab tehron hukumatini korrupsiyalashgan diktatura deb atagandi the iranian government mask a corrupt dictatorship behind the fals shuningdek u bmtga a'zo boshqa mamlakatlarni eronga qarshi qattiqroq pozitsiyada turishga da'vat etdi hamda biz qotil rejimning ushbu xavfli raketalar ishlab chiqarishga <coughs> qaratilgan beqarorlashtiruvchi xatti harakatlariga befarq qarab tura olmaymiz dedi vashington endi o'n beshinchi oktyabr kuni eron hali ham o'sha bitim talablarini bajarayotgani yoki bajarmayotganini e'lon qilishi kerak eron bilan bitimni yana rossiya xitoy britaniya fransiya va germaniya imzolagan vashington eronning raketa sinovlari bmt qaroriga zid ekanini aytib ushbu mamlakatga qarshi bir tomonlama sanksiyalar joriy qildi ushbu xalqaro tashkilot ikki ming o'n beshinchi yili yadro dasturi bo'yicha bitimni ma'qullagan va eronni yadro quroli tashishi mumkin bo'lgan raketalarni ishlab chiqarmaslikka chaqirgan edi tehron bmt qarorda raketalar haqida hech narsa deyilmagani va ular yadro quroli tashishga mo'ljallanmaganini pesh qilmoqda